Osiyo chempionatini bombardiri, arablar, saudlar, Xitoylarni kushandasi, ayniqsa jahon chempionatiga chiqishimizga g'alaba golini san urganding, to'g'rimi, ukajon? 2-1 bo'lgandi. Osiyo Kubogida Xitoyga urgandi, uka. Yorib yubording, молодец. Inna lillahi. Lekin bitta narsani ayt, nimaga uni shapaloq qo'yding, ukajon? Aka, endi erkak kishimiz u. U kelib quchoqlab oldi uni. Ha. Keyin qochadigan tegib ketdi. Qochayotganda men aytdim, tegib ketdi u. Hech narsa qilmadi o'zi, bahona edi. Qisqasi, uka, bilib qo'y, xalq seni qo'llab quvvatlaydi, jigarim. Xudo xohlasa, ko'p emas, 4-5 yildan keyin shu Manchester United bormi, Chelsea, Barsa, Reallarga nasib qilib o'ynab yurganingda, shunday oldinga kelib turib, bunday qilib, "Ukajonim, bu sanga" deb bunday hadya qilganimda boru, kommentariyada negativlar, "Abdurahmon o'zi eng kuchli egalarni oldiga borib oladi, paxta qo'yadi, bunaqa, bunaqa, unaqa" deb turib, haligi negativlar qilib tashlasin, shunaqa darajaga ko'tarilib ketding. Kelishdingmi, ukajonim? Aka, kim nima desin, siz qalbimizdasiz, aka. E, красавчик. Olg'a, O'zbekiston. Так, Asilbekni qo'llab-quvvatlab, yurakchani qizartirib qo'yamiz. Uka, sen bilan kollaboratsiya qo'yaman videoni. Rozimisan? Roziman. Bosamiz.